Prado Brezilya'lıktaligi. Bismillah deb buni yoqib qo'yasizlar o'rtoqlar. Yo, bismillah mana 47720 km. Polni yerda monitorlarimiz bor. Elektromobil Cherry degani. Peugeotlarga o'xshab ishlangan. Nexia 2 avtomashinamiz 2009-yil. Epica so'ragan do'stlarimizga 2011-yil jemchuk rang. Jetavor degan trenddagi mashinamiz 2023-midi? Qalonlarni ko'rsatamiz o'tirib. Ularda yana bitta Jetavor bor ekan. Bu panorama lyuk, avtomat, Jetavor mana ichida o'tiribmiz. Rol o'ta yengil mana. Endi mana bu narsani qarang mana. Panorama lyuk mana yetdan deb boshlasizlar. O'z daromadlaringizni trading orqali ko'paytirishni xohlaysizmi va buni kassasida o'rganmoqchimisiz? O'zbekistonda birinchilardan bo'lib islom moliyasi bo'yicha va halollik mezonlari bo'yicha ishlaydigan treyderlar jamoasi webinar o'tkazmoqda. Ushbu webinarda siz qanday qilib kichik mablag' bilan tradingni boshlash haqida o'rganib olasiz. Xalqaro birjalardan registratsiyadan o'tish va ularga investitsiya kiritishni o'rganasiz. Video ostidagi silkaga bosing va bizning bepul webinarimizga qo'shiling. Xudo xohlasa, 1-chi, 2-chi, 3-chi yil kunlari siz bilan webinarda ko'rishguncha. Xo'p, hurmatli obunachilar, Prado Brezilya'likdaligi 2019-yil. Salonlar yangi. Harajat qilmaysizlar. Sakadiskalar, zavodskoy. Endi nomerlarni olmangiz, olmaymiz. Mokri asfalt, shunaqangi nima deydi? Xamelion yo'q, rang. Uni paroklar ham endi zavodskoy bo'ladi, bilasizlar endi. Oynalar, polni tonirovka. Mana salonlari, polni taxlangan bejeviy svet qilib, elektron oyna ko'rib, mana signallarimiz elektronni oldi, orqaga bo'ladi. Yo, bismillah deb buni yoqib qo'yasizlar o'rtoqlar. Yo, bismillah mana 47720 km. Polni yerda monitorlarimiz bor, Android yuklarimiz ham bor mashinani. Zavodskiy kovriklarda. O'zining gilamlarida deymiz. Bu yerda endi toymaslik uchun avtomat. Yaxshi, ideal ishlangan mashina 2019-yil airbag, o'n tomon, chap tomon hammasida bor. Narxi 58 ming dollar. Bu yerda baka o'yladi boshqaradigan joylar. 58 deb turibdi. 58 yili nechi? 19, 19 dedi-ku. Mana. Qismlari, polni endi dugalar bilan zo'r ishlangan. Nomerni olmaymiz. Endi shu to'g'ri tushunasizlar, do'stlar. Nomerlarni olmangizni olmaymiz. Mana bu tak holatlarni mana bu yerga olmasdan qo'yib ketamiz. Polni gulishdi ularni. Ikkitadan to'rtta chiqarilgan. Oynalari tonirovka. Balon xarajat qilmaysizlar undan. Ha, bu ham qulf ekan. Xo'p. 58 ming dollar telefon nomer tak. Mana. Nomerlarni olmang degan uchun olmaymiz. Yo'q, endi to'g'ri bamperlar taxlangan. 98 368 09 99. Mana nomerlar. Telefonlashib gaplashasiz. Prado Brezilya'likdaligi mana. Ina markalardan ham oling, yangiroqlari deganlaringiz mana Prado'ni ruxsat berdi, egasi olasiz. Faqat nomerni olmasligi uchun. Hurmatli obunachilar, yana bitta Inamark avtomashinamiz, elektromobil Cherry degani. Peugeotlarga o'xshab ishlangan. Nima deydi yana? Balonlari yangi. Balon sakadiskaga zavodskoy. 90lik 990 7936. Nasiya bor deb qo'ydi aka, rasrochka nasiya. Endi elektromobilni bular ochib yurmaymiz. Brend, mana shu brend Cherry degan. Cherry girosmida inglizchaga shunaqa bo'lish kerak. Mana. Kraskalar toza aka. 2022-yil mashinamiz. U usta. Mana bularning pulini yonadigan bo'lsa kerak. Ko'rinmi mana? Karbon dishlari mana bundaqasini. Yaxshi zo'r. I rejimlari bor mana yerda. Avtomat. Pulni monitor ekan mana oldi. Mana Cherry kompaniyasi. Endi bu yerda narada mashin chiqyapti. Bu tarafdan ololmadik. Xullas, pul paketlaridan bu ham. Olsalaring bemalol telefonlashib gaplashib olasizlar. Nomerlarni yozib qo'yamiz. Mana. Zo. Abiyada qolonqalar ham juda ideal ishlangan ekan. Orqa o'rindiqlar ancha keng ekan. Juda keng. Mashin juda vahima ishlaydi. Bir zapravka bilan qancha yuradi aka? Qara. Mana do'stlar. Farklı holatlarning ko'rishlaringiz mumkin. Juda bir bagaj ishlangan YQ5 degan modelda ekan. Stop sensor, aktroniklari ham bor.
Bir zapravkadan neçə kilometr yerdə qalmısan? 500, ha? Narxını qança qilib verətdin? 30 min. 30 min. Kəlib verə bilərəm. Rasrochka başqa qança tələş kerak? 50% versələrin otaqlar. Qalanı gəpləşib olarız. Telefon nömrəsi şu aldıdakı məkə. Telefonlaşasınlar bir artından. Gəpləşib olarız ki, mənə şu. Cherry degan avtomashinamizdan. Zo'r. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Sergeli mashina bozoridan Nexia 2 avtomashinamiz 2009-yil. Balonlar o'rtoqlar, zo'r holatda turibdi. I kalpakchalar ham yangi taqilgan. Mejikarlarimiz ham bor mashinamizda, setga chuqurlar taqilgan, radnoy. Oynalar radnoy turibdi. Tonirovka qilib olasizlar yozga. Xo'p, chuqurlarni aytdik, linonun poli kovrik. O'chirib turaylik. Mana avto sistemalar, yan radarlar ham bor. Endi Nexia'lar ham uchib yuradigan mashinalardan. Yaxshi. Kimga qiziq bo'lsa, birorta nomerlarni yozib, lekin tinmiq turibdi mashincha. Yana ustalaringdan ko'rasizlar. Endi biz ko'rgan narsamizni aytayapmiz mana. Orqalarida gazlari ham bor ekan. Temir metan mana. Qollari to'lni shunga mana aylanasiga. Mana bir xillar men aytgan zanglaydigan joyga qilgan, bular to'lni qildirgan ekan. Damkalar, zapaska, kuluch, plus hamma narsasi bor. Zavodchiga o'zining qalonkalari turibdi mana. Kimga qiziq bo'lsa, birorta nomerlarni yozamiz, narxlari bilan akkuratni yozib ketamiz. 2008 mida shunaqa edi. Salonlarni ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Zo'r. Mana hurmatli tomoshalar, 1.6 DOS motor. I konzenerlar ham bor, rullar gidravlik. Gemoroylar ham menimcha tuzatilgan menimcha bir marta. 2009. Mana cho'qlarini ham ko'rasizlar. Xo'p, narxini qancha deb turdik? 5800. 5800 dollar. Materiallarga ham nima deysiz, shunka deysizmi, shunaqa narsa qilingan. Polni shunka. Mashinani o'zi polni shunkada. Telefon nechchi edi? 90? 97lik. 97lik, 464. 4673. 4672. Hozirgi yoshlarga tezda, tez aytishni qaranglar. Telefonlashasizlarda nomerlarni yozib qo'yamiz. Qayerdan jiyan mashina? Mashina Toshkentdan. Toshkentdan? Yaxshi, zo'r. Xo'p, hurmatli obunachilar, Epica so'ragan do'stlarimizga 2011-yil jemchuk rang. Radnoy sakatiskalarda balonlari yangi. Xo'p, motor 2.4ligimi bu aka? 2ligimi? 3-chi pozitsiyada ha bu? Vo, silindrlar. 2-chi pozitsiya lyuk mexanikami? Mexanika. 4-chi pokoleniya gazlarimiz bor ekan mashinada. Hech mana choklari zavod plombada turibdi. Motor qanday bo'ldi? Almashmadimi hali aka? O'zini radnoy motormi? Radnoy motor qilingan. Qilingan. Moy yemayaptimi? Vobshe yemaydi. Moy yemaydi, mashinamiz gaz. Gazimiz nech 100 talikmi? 100 talik metanlari bilan. Mana Epikadan oling deb komment yozayotgan do'stlarimizga harakat qilamiz, yana bo'lsa olaveramiz. Balonlarda harajat yo'q. Mana haqiqiy Epikalarda. Yonida spoilerlar, bamperlari ham, yonida spoiler, karnizlari ham, lyuklarimiz ham bor ishlab turibdi. Salonlar. Hop, podagrev sidina. 7 da ko'rib chiqol. Abustimalar radnoy. Xullas salon radnoy. Mana bu narsalar o'tabidan o'rtalab bizani do'konimizda bor onlayn. Silka opsiyonida qoldiramiz. Hemmalar bir kunda olishlaring mumkin. Bagajimiz hozir ko'ramiz, ochiq ekan. Oynalarimiz radnoy turibdi. Tonirovka qilib olasizlar. Stopliklarimiz LED chiroqchalar terilganidan. Rustillarga nima qo'yilgan mashinani? Zashitalari bo'ldimi, nima deydi? O'ziniki radnoy lekin. Mana gazimiz, ustalik. Zapaskalar mana. Xullas, mana Epica kimga qiziq bo'lsa, kraska holatlari qanaqa edi aka shunda? Kraskalari qanday, qayerlarda bor? Kraskasi toza 2-2 ta pitnosi bor. Qasar qusur bo'lib ketmaganmi oldi orqasidan? Narxi qancha dedik? 10. 11 ming. O'tamizmi? Ozgina. Ozgina. Variantga so'rasachi? Yo'q. Yo'q, ha, telefoningiz? 90lik. 202. 202. 65-25. 65-25. Qayerdan mashinangiz ekan? Toshkentdan. Toshkentdan. Telefonlashib, aka bilan gaplashib olasizlar. Epica izlab yurganlarga Sergelidan bo'ldi, do'stlar.
Xo'p, hurmatli obunachilar, Jetavr degan trenddagi mashinamiz 2023 mi? 23. Mana shu rangini ko'rib turasizlar, o'zingiz baho berasizlar. Mana bular bu LED bo'lib yonadiganmi yoki boshqa ajoyib LEDli, optikasi sariq bo'ladi. Ha. Mana Jetavr 1.5 turbo motor turibdi dedi. Akalar, hozir ko'ramiz. Qanaqa ekan buni? Qana samondayroq ekan, yon boshgan, pastga ekan. Mana 1.5 turbo motor turibdi. Elektromobil emas, bu ana benzindada endi, ha? 90-95. Ha, tanlaydim bu. Ha, 90-95. 80 qilsa bo'lmaydi. Yo'q, 5 yil garantiyasi bor. Bu probeglar ham hali 0 bo'lsa kerak, ha? 5 probeg desak to'g'ri bo'ladi, ota mana. Hali mana nimalarni ham, skoshlarni ham ko'chirmaganmiz undan. Sakadiska 20lik bo'lsa kerak mancha. 18mi? 20. Jetavr radnoy sakadiskasi, balonlar mana shu o'zida kelganda zavod. Salyunmi, shunaqa degan pakirshkalarda chiqyapti ekan, yaxshi. Yaxshi pakirshkaga o'xshaydi, zo'r. Euro standart 6. Nima degani endi? Euro standart. Masalan, kumankalar ertalab yonib turadi-ku, birinchi yoqsiz o'chadi. Bu 4 deyiladi. Bunda yana ko'proq narsalar. Mana ko'rasizlarmi? Xitoy uni terib qo'yganga o'xshatib, juda bitti beradi bu Xitoylar bala. Mana bu ham zavodni qanaqadir hujjatlari bo'lsa kerak. Mana shoxlar zavodskoy o'zida mana ular ana bor endi. Mana nima edi? Kaltini berib yuborasiz. Biliga ekan aka. Jetavr degan mashinamiz mana. Salonlarini ham hozir ochib ko'rsatamiz. Yo, kaltni ochyapti oynalar. Ha, mana. O'rtoqlar mana kaltni o'zini bosyapti bo'ldi. O'zi oynalargacha ochib beryapti. Mana shu ikkita pulti bor, ha, zapasidan. Sizlarimiz bunisi endi birinchi pozitsiyam shunaqa, lekin materiali qandaydir terlatmaydigan materialdan qilgan, shunda ham zo'r vid bergan. Yo, bismillah, salonlarni ko'rsatamiz o'tirib. 360 gradus kamerasi bor. Kameralar bor 360. Tepadan ham ko'rsatamiz. Mana bu monitor ham juda kattasi ekanda ekan, do'stlar. Tesla monitor deysizlarmi? Android monitor shunaqa. Endi bu yoqlar polni pul bilasizlar, yoki elektronni oborudovani boshqaramiz. Kalit ichida bo'lmasa zavod bo'lmaydi. Bu mayda turish kerak-da, ha? Ya bunday tiqadigan stop start bu. Tiqadigan joy, просто tursa bo'ladi. 23. 23 mo stop start mana bu yerda. Park tolnik. Meni ham boshlatib ko'rsangiz bo'ladi. Ha. Xolos. Ha, xolos ekan. Bitta bassa bo'ldi, ha? Ha. Mana bu o'rtoqlar. Jetavr deb yozuvlar bu yerda ham, tabloda ham chiqdi, mana monitorda ham chiqdi. Ey, tarpetkalar polni ko'rinni mana ja ajoyib zo'r chiqqan ekan. Bu narsalar ishlashga joy gap yo'q lekin bularni ishiga 5 baho. 7 star edi. Ha, 7 o'rindiqli, ha? Ha, ana orqada ham ikkita joy bor, bu yerda 3 ta. 7 ta. Gap yo'q. Yiq, buncha yengil bo'lganlar. O'yincha, ha? Elektronli rulda. Ha, va o'rtoqlar umuman mazza ekan roli bor. Mana bu yerda qo'shimcha pishalqalar ham shunaqa narsalar qo'yilgan. Ye gap yo'q. Malades lekin nimalarga. Endi o'chirishda men bosib o'chirib qo'yaman, ha? Start stop deyada bosamiz. 3 ta mashina. Endi rasxodlari qanaqa ekan yuziga? 8. 100ga 8 mana ko'rsatadi. Ko'rsatadi. To'g'ri yo'lgami bu yer shahar ichigami? Shahar ichiga 10 ta kitobida 8. Ha, kitobida yozilgan. Kanserlar 10 ta undan oshmaydi. Kanserlar endi bularda ana qolasizlar. Ushlab turing, qop ketmasin, qulanib qop. Undaqa narsasi yo'q, ichkarida tuzoq qulanib qolmaydi, ha? Yaxshi, mana apshipkalar ham polni ko'rinni tikilgan. Oynalar endi bular elektronni, bilasizlar. Kim agar opa singillarga sovg'a qilaman desa, mana mashina. Ikki kitoblari mana yerda, hamma narsasi bor, reklamalar. Yangi mashina mana. Despravek. Mana bu yerda qo'shimcha o'rindiqlar ham bor, mana xuddi Captiva'larga o'xshagan. Bu yerda sandiqlar dam kerak, kuluch va zapaska tegadi. Zapaska mana tagida bularda. Zo'r. Xo'p, narxini qancha deb turibdi? 23000. 23000 kami bormi endi buni? Naqd olaman deganmi? Ha, buni o'zi nima narxida, ha? Xo'p, avtokredit bor. Bor. Rasrochka. Mana oyna ham oxirigacha ochilar ekan, orqa oyna ham. Gap yo'q. Airbaglar o'ng tomonda ham, shofer tarafda ham. Molodes. Captiva'dan menimcha zo'r. Endi haydab yurganlar baho berasizlar, kommentariy yozasizlar, pastga qanaqa nima, yana ham yaxshi bilib olamiz. Telefon nomerini necha yozardik? 90 93 93lik kodi bilan 004 004 8572 8572 ga aloqa chaqirasizlar birodlarga. Bu anovlaringiz qayerda? Avtosaloni. Sergeli 1 da. Sergeli 1 ga kelsa, xullas telefonlashtiring, salondan ham olib ketaverasizlar, ha? Zo'r. Ranglar qanaqa, hammasidan bormi aka? 23000 ga iminli qizil latta salon. Shu rang. Ha.
24 minge panorama lük, kojini sidenaligi, kojini rulligi bor. Rangi boshqa nima? Rangi boshqa, oq qora, to'q ko'k rangda bor. Izolentamas, undan to'qroq. Ha, 3-4 xil rangda, xohlasang tanlab olaverasizlar. Mana shu nomerlar yozib ketamiz. Anonda lichka nima u? Telegramda aka nima deb yozsin? Telegramda ham aytib ketsin. Telefon nomerni qilasizlar, xullas mana shu nomerga. Zo'r. Xo'p, hurmatli obunachilar, bolalarda yana bitta jetavori bor ekan. Bu panorama lyuk, avtomat, hozir ichida o'tirib funksiyalarini ko'rdik. 360 gradus kamera, 20lik R20 razmerli diskalari bilan. Mana balonlar yangi, endi zavoddan kelgan mashina. Jetavor nomerlari mana yerga taqas bor ekan. Tumanli paralar, LED yonadigan oldida chiroqlarimiz bor yana mana. Shim class. Öte işlengen maşına dostlar. Şimdi kızık olsa denilerini yana alalımız. Elektronik, ponlu oynalarımız. Müzikten ölçüttürek. Hürmetli abunatçılar, cita var. Bana içinde oturduğumuz. Rol öte yengil bana. Sel gene gel var mı? Ben de yakın bana. Şimdi lakta şimdi ne için yakısın? Yani buralar. Yankara. Öte yengil deyken. Yengil denem yengil. Bitti hemen nimelerini köşetip koyken. 20 kilometre gene yürüttü maşına. Ya 26 kilometre gene uzun dostlar. Bir ya da avto sistemalar fonli nima deydi? Full HD deydi, inglizchasiga deydi-ni shunaqan. Monitorlarida bu tablolar ham juda akkuratni ishlangan. Konsenerda ishlatib qo'yganmiz mana savqqan. Bu yerda cruise kontrollari bor rulda. I stop parking, bu yerda endi mashinani o'chirib yoqishga stop start. Avtomat korobka mana bu samolyotlar richagiga o'xshatib qo'ygan, BMW'larga o'xshab ketadi. Endi mana bu narsani qarang mana. Pultini ko'rasizlarmi? Jetavorda pultini. İki xil, bittasi oq, bittasi qora rangda ekan. O'ta zo'r ishlangan. Mana bu yerda yana bu narsalarni qo'yishga joylar bor. O'ta zo'r. Mana bu yerda bezprovodniy zaryadchik i USB kabel, bitta ulasadan fonli mana menga telefondagi narsalar chiqadi. Mana Xitoyda emblemalarga turibdi mashinamiz olinmagan hali. I bu yerdan panorama lyuk. Mana panorama lyuk mana yerdan deb bossasizlar. Mana ket xullas oxirigacha ketadi bu panoramalik. Airbaglar bor. Lyukni ochilishi. O'ta zo'r ishlangan mashina. Mana kojinni, sizga ekki koja deydimi, shunaqangi. 7 o'rindiqli bu ham mana. Yonlarda polni samolyotlar ko'rgan mana bu plafonlarimiz xuddi mana bu yerda. Unda yoqib qo'ysalar. Yo, bu emas, uzr. Mana bu edi. Bu yerda opsiyona degani. Juda zo'r ishlangan avtomat mana bu yoqda. Pollari o'zi shu gilamlarda, zavodskoy gilamda turibdi. Bu yerda barimizni ham ko'rsatib o'tamiz mana. O'ta katta bar. Hamma narsa so'salaring bo'ladi. Zo'r. Xullas, bu yerda funksiyalari endi nimaga kirsalaring, bu yerda hamma narsani o'zingiz tushunasizlar, hozir hamma nima o'rganib ketdi. Bu Tesla monitor deymiz, Android monitor. Mana bu yerda menyular o'zgaradi mana bu yerda menyuni nimalarni ko'rsatadi mana bu knopkamiz bu yerda cruise control tezlikni oshirib tushiradi va avto sistemalar boshqaradigan joylar. Zo'r. Mashinaga gap yo'q. Endi olib bir minib ko'rish kerak degan joyi bor. Ashubkalardan ko'rinmay, mana bu o'rtalari bilan lekin rezina o'y. Mana shu. Balonlarda ham dizaynni zo'r bergan. Mana orqa holatlarini ko'rsalar, patroniklari bor, zarniga haydaganda 160 gradus. Zapaskalar past tarafta turadi bular ham. Mana kameralar bitta turibdi, o'zi zavod qo'ygan, Jetavor firma. Dvorniklarimiz ham bor ekan. Jetavor X70 240 degan model. Narxini 33 000 deb turibdi bolalar. Telefon nomerlar boyagi mana qizil Jetavordagi nomerni yozamiz. Kimga qiziq bo'lsa, avtokreditga ham chiqarib beriladi. Bizani kanalda nomini aytib kelsalaring o'rtoqlar. Yana stupkalari bor. Tomlari polni LED lampochkalar mana bu. Tuman belat dedi nima dedi? Belat. Mana shunday, ha? Ha, buni polni qilib oladi. Buni saloh qilib oladi. Mana bilijni yoqsangiz bu o'chadi. Ha. Ertalab yonib yuradi. Hozir mana yonib turibdi, kunduzi ham. Zo'r. Bilijni yoqsam o'chadi. Mana 360 kameralar mana bitta qo'y o'rnatgan. Endi bular bilasizlar. O'tta aqlli qilib ishlab tashlagan mashinada. Shunda motori nechchi? Bu ham turbo bo'layapti-dimi? 1.5. 1.5 turbo motori ham.
Zatçeslerden muamma yok, ortalar uzağa 25 günde kirik geledi. Lekin bana bantı, plasmasyon nesaları şöyle özü salonda bor. Yani içi de bor. Şimdi ihtiyat bu vahide istiyorlar, yenge maşını. Hemelerine nasipsin, bizlerine nasipsin de gelip tıkta like basasılar da. Şunaka maşınlar hemelerine nasipsin dostum. Zor. 33 bin diye tutulmadık o 32 bin. Ha 32 bin yakın ortalama 33 bin diye varım ben. Nakti ile hafta kredi 30 bin kredi. Ha nakti ile hafta kredi 30 bin kredi. Biz şu telefonla açıp yaklaşırsak maşınlar burada. Hafta salonumuz Sergeli burada. Yani 5. bekat metro. Motorlu güreşler motorlar pol mi yana dabavş değil yana bir arada yapılıyan joyları. Onları geçip de açıyorlar. Bir 5 tur bu motor tuttu. Bu açılış kapotlarını silindirle açıladı. Hani orta bagajlarda motorlar özü maşında içinden durup başkasaların özü açılıyor degan joyları bor. Böyle ko'rsatmadi şekilde. Mana bu yerda knopkalari bor. Mana bu knopkani bossalaring. Mana bosdik. Hiç kim yok mıydı? Ya özüden açıladı ana onu aytgincha. Ha, yopilishda bu yerdan yopaveramiz. Doğru. Yo, bu yerdan açsa ham bo'ladi. Ha, açsa ham bo'ladi. Oyog'idan naqsa yurarmidi hozir? Ha, açadi. Kal tashqarida bo'lish kerak, mana shu ochiq bo'lish kerak. Kalplaring cho'ntaklaringda bo'lsa, oyog'ini qanday qilib qo'yasizlar? Çünkü kolda narsalaring bo'lsa, J Tower. Endi bir Xitoyda ism bo'lsa kerak deb yo'q, ha? Salonga o'tirsa, esdan chiqib ketadi. Ha. Zo'r aka, bozorlaringiz berdi. Ajoyib. Aha. 25% da 6 million 492 mingdan to'laydi. Ha. Boshiga 6 ming qizilga. Aha. Endi boshqasi. Yana boshqasini ayt. Rasrochkasi o'rtoqlar. 40% boshiga to'lasiz 13 ming. 0% 12 oyiga 18 432 mingdan to'lasanglar qutulib ketasiz. Do'stlar, 0% ana 30% 34% yo'q u. Yo'q. 0%. Bu 32 millik mashinaniki, boshiga 13 ming, 18 432 mingdan. Zo'r. 60% ni to'lasanglar, boshlang'ich 19 ming, 8 192 mingdan 18 oyiga. Mana 70 oyligiga, 70% ligi ham bor, 24 oyiga bo'lib olasiz. Bunisi yo'q. Zo'r. Grafiklarda qo'yib ketamiz do'stlar. Oxirigacha ko'rasizlar videoni. G-Tower'dan izlab yurganlar bo'lsa, mana akalar salonlarni ham polni o'sha telefon nomerlar yozamiz. Bemalol aloqaga chiqib so'rasizlar biratlardan. Ya, esdan chiqmasin, bizni kanalda ko'rganlaringiz Uzavto bozoridan ko'rdik YouTube'da deb aytinglar, iltimos qilaman sizlardan.